de yure emas, de facto nosvoy juda ham katta iste'molda turibdi hozir. Ah, sura bakalım beni. Nada, bu plevo. Nosvoyni yo taqiqlashimiz kerak. Lekin nosvoyni taqiqlash jamiyatda juda katta norozilikni tuyib turadi. Lekin biz nosvoy tayyorlash, uni realizatsiyasini agar tartibga solmasak, asta-sekin bu narsa to'xtab qolmaydi. Biz real hayotga qarashimiz kerak-ku. Çünkü bir yerde nosvoyni hozir biz tamaki mahsulot sifatida qabul qiladigan bo'lsak, bunga hamma maqomlarni berib qo'yamiz. U keyin ommaviy ravishda ishlab chiqarilishi katta liniya konverga aylanib ketishi mumkin. Rahmat savolingiz uchun, lekin bitta narsa, nosvoyni tarkibida tamaki bor. U tamaki mahsulotlariga kiradi, bu bir. Biz shu paytgacha uni hech qanaqa qonun bilan tartibga solinmagan. Xohladikmi, xohlamadikmi, uyida hamma hozir katta katta bir mahallalar nosvoy tayyorlanyapti. U nosvoyni tayyorlanish jarayonlariga kirib o'rganib chiqdik bu qanaqa ekan. Bozorlarda ularga soliq solinmaydi. Ular soliq to'lamaydi, faqat turgan joyiga soliq to'lanadi. Bu qonun bilan uni kiritishimiz birinchidan u kengaytirmaymiz bunda. Uni biroz tartibga solib, nambarot ularni sal jilovini tortgan bo'lamiz bunaqada. Biz undan ko'z yumsak, nosvoyni borligidan, xalqimiz uni iste'mol qilayotgandan ko'z yumsak, hayot o'zgarib qolmaydi, bu fakt o'zgarib qolmaydi-yu. Biz uni tartibga solmoqchimiz xolos. Va mana shu joyda yozib qo'yibmiz. Ushbu moddaning 2-qismida belgilangan tartib O'zbekiston Respublikasi hududida nosvoyni ishlab chiqarish va realizatsiya qilishga nisbatan tatbiq etilmaydi deb. Agar biz buni ham taqiqqa qo'yganimizda yoki cheklovga qo'yganimizda biz juda katta bir norozilik effektini olgan bo'lardik. Shuning uchun biz asta-sekin buni tartibga solish maqsadida shu modda kiritildi. Men o'ylayman, bu yerda sog'liqni saqlash vazirligi bo'ladigan bo'lsa, shuning xulosasini olishimiz kerak bo'ladi. Biz jamiyatimizda bunday zararli narsani qonuniylashtirishimiz noto'g'ri hisoblanadi. Xo'p, 36-moddani o'zi hukumat kiritgan normami shu? Qizilgul Ermatov. Demak, bu yerda sog'liqni saqlash vazirligi o'zi taklif qilgan bo'ladi, agar shu kiritgan bo'lsa. Qonun bironta bir alkogol mahsulotini legalizatsiya qilish yoki status berish uchun qabul qilinmayapti. Qonunni nomi ham iste'mol qilishni cheklash to'g'risida. Biz qanday qilib turib hozir ijtimoiy munosabatlarda mana asrlar davomida shu nosvoyni iste'mol qilib kelayotgan narsani ko'z yumib turib, buni cheklash to'g'risida norma kiritmaymiz. Vaholanki hukumat ham to'g'ri kiritayapti bu masalani. Shuning uchun buni ko'z yumib hozir chiqarib kelganimiz bilan bu yerda holat yaxshi bo'lib qolmaydi. Qo'mita juda to'g'ri taklifni ilgari suryapti, shuning uchun deputatlar bu masalani qo'llab-quvvatlashini so'raydi. Legallashamizmi, legallashmaymizmi, sotyotibdi-ku, ishlab chiqyapti. Hozir indamay ketsak ham bo'lmaydi. Shuning uchun birga ko'ringlar, mana keyingi o'qishda yana keyingi yig'ilishimizda buni ko'ramiz. Maylimi?